Savaydın kelinglar. Daminjon. Keldingizmi? Yo'q, qaytib ketdik. Hozir avtobusda qaytib ketdik, ko'rmagan bo'lsangiz, ko'zingiz yomchi tushganmi? Ha, keldik-da. Keling. Qani mehmonlar dasturxonga qaranglar. Dasturxon. O, zo'ragana dada. Xitoy shoir shekilli-da. Ayyo, men olishib o'tiringlar deyapman. Olishib? Nima qilyapsizlar? Nima qilyapti? Olishyapmiz. Endi Daminjon mehmondorchilik qilib bo'ldi. Biz uyga boraylik. O'tirib qolarsizlar. Ama to'g'ri aytasiz, fizo bo'ladi. O'tinglar ichiga. Saraydin. Saraydin, shoshmang. Yaxshi insonsizda bitta qo'y solib qo'ying. Sandiqqa solib qo'y. Hadi, keltiringlar. Olim oldi, ehtiyot qilinglar qo'lini. Keyin safar kelganda olib ketaman. Chap qo'lni ham olib qolasizlarmi? Ha, ketib bekor qilasizlar-da, yotib ketardinglar. O'g'lim, men tarafga yaqinroq yur, stressdan ketyapsan. Xudo xolasa 5-6 kunda uyga yetib olsak, Qada chetga oling. Nimaga? Kamaz kelib tepalab ketmasin. Yashamaylik ekanda. Mahallani obodonchiligiga qarash. Skripkaga sim qilaman oma. Dame un Asabimga o'ynashma, hozir mana itni qo'yib yuboraman, girr qiladi. TikTokka trend olguncha ota-onaning duosini ol. Kelib oyog'ini uqala. Bakar, mo iting bo'shab ketibdi, ol. Rais bor, qo'lga nima bo'ldi? Kecha qo'limni kesib oldim, achishyapti. O'g'lim siyvorsinmi, yaxshi bo'lib ketadi. Kecha 1 yoshli nevaram chichibam tuzatolmadi. Assalomu alaykum rais bova. Kukumbe, qalay ishlar? Qo'limni chiqarib olib, qo'ltig'ida qurtib kelyapsiz. Issig'ini ko'rmaysizmi? Meni sentrga tashab qo'y. Yo, rais bova, uyga tez kirmasam bo'lmaydi. Nimaga? Xotin tez kiring degandi. Mana shu gapni aytganda ichingda nima turibdi? Shu aytib o'tdimi, o'tmadimi? Yo'q. Ertaga ishxonamga o't, men senga ish beraman. Voy, qanaqa ish rais bova? Xotin-qizlar qo'mitasi raisi bo'lasan. Turli xil ko'zimga ko'rinma. Maryam, sog'inaman men seni haliyam. Ha, potram yo'l, hali ham polpisliging qolmabdi-da. Hayot shashirtirib zaten. Hey, mamnaqa emas, mamnaqa bo'ladi. Men Benomni konsertida balkonda o'tirgandim-da, menga bunday ko'rindi. Hayot shashirtirib zaten. Ben gittim giderken. Keparodan qo'ysang, shabadasi ham keladi basharamga. Og'zimdan qo'ysang yaxshi bo'ladi. Kelay qo'yib nima qilasan? Qorasa, yo'q, bo'l. Porosatingga paytava dadam uxlayapti ham demaydi, pasaytiradi uni. Pasaytir deyapman men senga. Taqqillatorma, sabimni o'ynab. Katta qo'layniki taqqillatyapsanmi? Junpaypaqqa jun qilaman hozir. Amaga rahimni chaqirib yuboring, o'ynamoqchi edim. 50 gradus issiqda inayni ammasini uyda o'ynaysanmi? Yo'q. Voy, bu issiq suzma qilib qo'yapti-yu. ¿Y qué fue? Qulam taydi, shit, qulam taydi. Men seni ko'ryapman. Sizlarda ham issiqmi? Tapchkam yerib ketyapti. Testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur yo'qol uyingga mahallani aynitishma. Bu qo'y yog'ilarga julli shoptonning junini ishkash kerak. Pishib qoldi bu. Ana ventilator issiqda so'lib qopti. Doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi otaxon, nima bo'ldi? Qizim, belayim bo'lib qopsan-ku. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qopti. O'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Va xotin, to'rtta tuxum pishir, qorni ochib ketdi. Xo'p, dadasi. Voydod! Bu issiqda tuxumlar jo'ja ochib boryaptimi?
Men ham basseyndan chiqmayman bo'lmasa. Bu issiqamchi yangi qilib qo'yadi yaqinda. Mahallani obodonchiligiga qarash. Assalomu alaykum raismi? Indirjit, nima gap? Yomon issiq bo'lyapti raismi? Qo'lingni tushir. Bu issiqda bu qo'lingni ko'tarmagin, kalonkang bas beryapti. Bu issiqda oyog'im bir nafas olsin ha. Bor yo'qol oyog'ingni yuv. Bu issiqda oyog'ing po'palay bosib ketibdi. Ana bola bechoralar, aql olib qopti issiqda. Ko'mir olib qopsanlar-ku, haftalari haftaga admin bo'lib qopti. Qalaysanlar? Ismlaring nima? Bolarim senlardan dam o'tib qopti. Tez uyga kirib, salqinlanishmasa, ampamanning ham chiqib qoladi. Yugurish tez. Charog'u husningizga. Charog'u. Sen ham zombi xotinmikin deb o'ylabman, nima bo'ldi? Rais, bugun ishxonamizda banket bor edi. Bo'yamabman shu issiqda, oqib ketdi makiyajim. Bu issiqda men ham oqib ketibman. Sizni maytingizdek narsa oqmaydimi? Boring uyga kiring. Qiljilar, tarbiyalar. Sen bu ferma deyman-da.